Beruniy tumanida bo'lib o'tgan tadbirdan ko'zlangan maqsad jamiyat hayotida faol ishtirok etayotgan ibratli xotin-qizlarni aniqlash, ularning faoliyatini keng jamoatchilikka yaqindan tanishtirish, ilg'or ish tajribasini ommalashtirish, shuningdek, tanlov har yili Oila va Xotin-qizlar Davlat qo'mitasi tomonidan tashkil etiladigan bo'lib, unda 35 yoshdan yuqori jamiyat hayotida har tomonlama faol bo'lgan xotin-qizlar nominatsiyasi bo'yicha ishtirok etadi. Beruniy tumanida o'tkazilgan tanlovda 15 nafar ishtirok etgan xotin-qizlar ham o'z sohasi bo'yicha yuqori natijalarga erishgan. Yil ayoli milliy tanlovi 3 shartdan iborat bo'lib, hakamlar hay'atiga taqdim qilingan hujjatlar, videoroliklar ko'rib chiqildi. Bugun tumanimizda yil ayoli ko'rik tanlovi bo'lib o'tdi. Mana shu ko'rik tanlovda men o'z kasbimning ustasi nominatsiyasi bo'yicha Qoraqalpog'iston Respublikasiga yo'llanma oldim. Bu yo'llanma olganimdan men faxrlandim. Bu bosqich men uchun yanada o'z ustimda ishlashga va keyingi respublika darajalariga chiqishga harakat qilishimga turtki bo'ldi. Ishtirokchilar tanlov yakunida diplom va qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlandi va respublika bosqichiga chiqqan 8 nafar ishtirokchilarga yo'llanma berildi.